Elhamdülillahi Rabbil alemin vel aqibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuh. Sizu biz mu'min-i musulmanlar cemaasını mana şu rahmet ayiga, mağfiret ayiga, dozahtan kutuluşlik ayiga chiroyli holatda, go'zal holatda yetkazgan Alloh subhanahu va taologa hamdu sanolarimiz bo'lsin. Unutmangki, bu oy rahmat oyidir. Bu oyni siz bilan biz mu'min musulmonlar jamoasi g'aflatda o'tkazmasligimiz lozim bo'ladi. Bu oyda xayrli, savobli amallarni ko'p-ko'p qilishligimiz lozim bo'ladi. Nimagaki bu oyda qilingan xayrli savobli amallarga boshqa oylarda berilmagan ajru savob mukofotlar beriladi. Ramazon oyida har kecha 2 rakaat tahajjud namozini o'qib qo'ying. Shunda Qadr kechasini topsangiz 1000 oy tahajjud o'qiganlikdan ko'ra ham afzal savobga erishasiz. Ramazon oyida har kecha 3 bora alohida Ihlos surasini o'qib qo'ying. Shunda Qadr kechasini topsangiz 1000 oy xatm qilganlikdan ko'ra ham afzal savobga erishasiz. Ramazon oyida har kecha imkon topib ma'lum mablag'ni sadaqa qilib qo'ying. Shunda Qadr kechasini topsangiz 1000 oy sadaqa qilganlikdan ko'ra ham afzal savobga erishasiz. Unutmangki, Qadr kechasi 1000 oydan ko'ra yaxshidir. Ushbu tavsiyani imkon qadar tarqatingki, unga kim amal qilsa, savobiga siz ham sherik bo'lasiz. Zotan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan sahih hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar. Kim yaxshilikka dalolat qilsa, unga amal qilganning ajridek bo'ladi deganlar. Ibn Hibbon va Termiziylar rivoyati. Ramazon kirganidan boshlab fitna fasodlar bilan mashg'ul bo'layotgan g'ibatchi mayda gaplarni o'z ayanchli holida tark qiling. Axir ular Ramazoniy fayzdan bebahra bo'lishsa, siz u bizning qo'limizdan nima ham kelardi. Unutmangki, najot Alloh subhanahu va taologa qochishdadir. Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida shunday marhamat qiladi. Bismillahir rohmanir rohim. Bas Allohga qochinglar deb Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida marhamat qilgan. Alhamdulillah, Allohga hamd bo'lsinki bu oyda kunduzlari soim bo'lyapmiz, ya'ni ro'zadormiz, kechalari qoim bo'lib tarovih namozlarida xatmi Qur'onlarni eshitayamiz. Allohga hamd bo'lsin. Siz bilan biz mu'min musulmonlar jamoasi shu narsani unutmasligimiz kerakki, tutayotgan ro'zamizni savobini yo'qqa chiqarib tashlaydigan amallar bor. Unutmangki, 5ta narsa borki, tutayotgan ro'zamizni savobini yo'qqa chiqarib tashlaydi. Birinchisi yolg'on gapirishlik, g'iybat qilishlik, chaqimchilik qilishlik, yolg'on qasam ichishlik va tuhmat qilishlik. Mana shu 5ta omil borki, kunduzlari tashnalik bilan, ochlik bilan tutgan ro'zalarimizni savobini yo'qqa chiqarib tashlaydi. Va yana 5ta narsa borki, tutayotgan ro'zamizni tugal bo'lishini ta'minlaydi. Birinchisi, ko'zni shariat yomon ko'rgan barcha narsadan tiyishlik. Tilni tiyishlik, yomon narsalarni eshitmaslik, a'zolarni barcha yomon narsalardan tiyishlik va iftor payti qorinni shubhalardan tiyishlik. Aks holda tutayotgan ro'zamizdan hech bir ma'no qolmaydi. Chunki halol ro'zani harom bilan ochishlik xuddi qasr qurib butun shaharni buzishga o'xshaydi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisi sharifda Nabi sallallohu alayhi va sallam marhamat qiladilar.
qancha ro'zadorlar bor, ularning ro'zasida ochlikdan boshqa narsa yo'q. Qancha qoimlar bor, ularning qiyomida bedorlikdan boshqa narsa yo'q deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar. Alloh subhanahu va taolo yuqorida qilingan mavizalarga siz va bizlarni amal qiladigan solih bandalardan qilgan bo'lsin. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.